Toza Yandex ikkilarimizdan ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. 2014-yil, zo'r состояние da, 1.6 donus motor, metan gazlari bor, 67 ming uzini halol bo'lgan пробег i, bemalol ustozlar ko'rsatib tekshirtirib olaverasizlar. En az krenin yüzünde краска si bor ekan, do'stlar, ichini o'tmagan, удар yo'q. Yumshoq pollar qo'yilgan 4 tana. Mana, do'stlar, 1.6 donus, eksport variant. Hamma yeri kantasiya turibdi mashina, do'stlar. 2015 ekan kuzov. Akkumulyatorlar ham toza qo'yilgan. Круговой тонировка lar urilgan mashina. Mana, do'stlar, eshiklar ham o'zini заводской герметик da turibdi, обшивка lar tikilgan. Резинка полик da to'shalgan, чехол lar kiyizilgan mashina. Mana, do'stlar. Rulni to'lanishini qaranglar mana. Электронный гидролка da desang, электронный гидролка lar qo'yilgan ekan mashina, do'stlar, xullas. Ha, salonlari. Расход yo'q, elak ko'rib tekshirib olaverasizlar bir qator. Ha. Arkasında metan gazlari. Ha, do'stlar. Şeylerine краска sepilmagan mashina. Yeni berilami? Yeni nisbarladi. Bahosi 59 million so'mdan gap beramiz. Ana ustidan gap savdo qilib olaverasizlar, do'stlar.